Qadrli opa singillarimiz, bugungi lukim, короче, shifon sharfimiz bilan серый sviter kiyib oldim. Qizlar, qaranglar, bu bir biriga juda yam mos tushgan. Короче, shifon sharfimizdan tagidan Ekardin turbamizni kiyib olganman, juda yam удобный. Buni to'rt fasl bemalol o'rab yuraman, qizlar. Короче, shifon sharfimizni ranglari judayam ko'p rangda kelgan. Mana qaranglar, qora, синий, cho'kini o'zi necha xil, qarang, серый necha xil, бордовый lar necha xil. Man o'zim hozir boshimda mana бордовый dan o'raganman. Mana bunisi ham juda chiroyli ekan, qaranglar. И bu yoqda mana bunaqa бирюзовый, siyoh rang, elektr. И bu yoqda mana грязный розовый ham ikki xil, грязный розовый и бежевый, кофейный lar buyog'iga ocharib ketaveradi. И ivory rangidan ham kelgan. Qaranglar, bu bilan turishini chiroyliligini. Buni materiali shunaqa zo'rki, shuni kir mashinaga yuvsanglar ham hech nima qilmaydi. Тональный lar ham, dog'lar ham, hammasi ketadi. Buni уже ko'pchiligini o'ragansizlar, necha yildan reklama qilaman уже. Bu sharfimizdan reklamaga ham muhtoj emas, o'zi bilganlar hamma kelib, shu qatorga kelib olib ketaverishadi.